Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar, barchaga xayrli kun tilab qolaman. Hozirgi kunda butun O'zbekistonga murojaatim desam ham bo'laveradi. Judayam anomal issiq bo'layotganligi uchun harorat judayam yuqori darajada bo'lyapti. Shuning uchun iloji boricha kunduzi ko'chaga chiqmaslikni maslahat beraman va salqin joylarda maza qilib dam olishingizni tilab qolaman. Chunki sizlar bizga albatta sog' va salomat kerak bo'lasizlar, Xudo xohlasa, va ushbu o'rinda esa sizlarni salqin joylarda maroqli dam olishingiz uchun ushbu turdagi mana yumshoq mebellarimizni birma-bir sizlarga taqdim etib boraman. Xo'p, ushbu Istanbul modellik mexanizmli bo'ladi. Ushbu уголок imiz ham juda ham qulayliklari va o'ziga mos ranglari bilan alohida ta'rifga ega va albatta oyoqlari ham yong'oq materialidan bo'ladi. Sifatiga esa gap bo'lishi mumkin emas, a'lo darajada. Bularimizni razmerlariga kelsak, bularimizni razmerlari 340 ga 240 razmerida bo'ladi va mana bu ikkita tumba ushbu yangicha turdagi stullari bilan, журнальный stullari bilan birgalikda hozirgi kunda aksiyada. Albatta bunimizni boshqa расцветка lari ham bor. Siz xohlagan va siz tanlagan расцветка larda O'zbekistonning barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Telefon raqamlarimiz esa 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xohlasa, O'zbekistonning barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Доставка lar esa kelishuv asosida bo'ladi. Ushbu modellarimiz esa 12 milliondan sotilgan modellarimiz hozirgi kunda aksiyada, azizlar. Diqqat qilamiz narxiga. Bularimiz 12 milliondan sotilayotgan ushbu уголок larimiz, Istanbul modellarimiz hozirgi kunda esa aksiya holatiga tushgan bo'lib, 9 million 950 mingdan bemalol xarid qilishinglar mumkin, azizlar. Albatta aksiya chegaralangan va ishlarimiz soni judayam ko'p va aksiya holatida qancha desak bo'ladi, 10 kun davom etadi. 10 kun davomida va mana shu mana boshqacha расцветка si ham bor. Agar shunisi yoqsa, shunisidan yoki birinchidagi расцветка sidan sizlarga chiqarib beramiz. Va ushbu o'rinda esa mana bu Meduza modelimizni ham original varianti sizga Xudo xohlasa taqdim etaman. Xohlasangiz mana bu yerda to'q серый rangi yoki mana shunday rangda бежевый rangi ham mavjud. Albatta bularimizni yog'ochlar, ya'ni karkas qismlari sosna, 100% российский sosna yog'ochida bo'ladi. Mana bu stollariga ham alohida ahamiyat bersangiz, juda ham mustahkam qilib oyoqlarini yog'ochdan qilib yasalgan. Xo'p, bularimiz razmerlari 430 ga 230 razmerida. Original meduzalarimiz esa bularimizni 5 million 900 ming so'mdan O'zbekistonning barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Bemalol 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar, azizlar. Va ushbu o'rinda esa Vinni modellarimiz ham sizlarga muntazir. Xo'p, ushbu Vinni modellarimiz ham razmerlari 430 ga 230 bo'ladi. Bularimizdan ham расцветка lari bor. Mana серый desangiz, серый, молочный бежевый rangda desangiz, albatta bunisi ham bor va u yoqda esa mana ana u yerda muz rangi ham bor. Albatta uni ham sizlarga yaqindan ko'rsatib o'taman. Agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Telegram, WhatsApp, barcha internet tarmoqlari ham ushbu raqamga ulangan va mavjud. Aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Nafaqat O'zbekiston va hozirgi kunda qo'shni respublikalar, ya'ni Qirg'iziston, Tojikiston, qo'shni respublikalarimiz ham judayam hozir faol bo'lmoqda. Ularga ham kargo orqali chiroyli qilib jo'natib beryapmiz. Xo'p, bularimizni narxiga kelsak, azizlar, bular ham aksiya holatida. Bularimizni 7,5 milliondan sotganmiz doim. Hozirgi kunda esa bularimiz 430 ga 230 razmerda uchta tumba va mana bu stollari bilan birgalikda 6,5 million so'mdan O'zbekistonning barcha joylariga chiqarib beryapmiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar va ushbu o'rinda videomizni to'xtatmagan holatda komfort modelimizni ham sizlarga yaqindan ko'rsatib o'taman va bunimiz juda ham скромный, o'ta bir go'zal shaklda ishlab chiqamiz doim. Hech qachon bularimizni biron bir nimasida эконом qilmaymiz, ya'ni materialida o'ziga ishongan holatda uyingizda ham chiroyli ravishda turadi. Hozirgi kunda kelib bunimizga hali 2 yil bo'lmadi, 1,5 yil davomida 15 mingdan ziyod chiqarilgan ekan ushbu komfort modelimiz, ya'ni 15 mingta sotilgan. Albatta, bularimiz ham ko'p sotilganligini hisobiga aksiya holatida. Bularimiz 11 million tepasi sotilgan komfort modellarimiz bo'ladi, ya'ni 430 ga 230, oyoqlari yong'oqdan. Mana bu yon qismlari, karkaslari ham ДСП сосна bo'ladi. Judayam sifati a'lo darajada, 5 yilgacha garantiya beradi. Servis xizmatlari ham bor albatta bizda. Ko'p maqtamayman, albatta narxini aytib o'taman. Bu aksiya holatida narxi bularimiz hozirgi kunda kelib ushbu stoli va tumbalar bilan birgalikda 9,5 million so'mdan O'zbekistonning barcha shaharlariga chiqarib beramiz va buni standart размер i, ya'ni kichkina 330 ga 230 размер ida ushbu mana muz rangi va mana bu молочный rangi ham bor. Bu kichkina размер dagi komfort modellarimizni esa 8 million emas, 6 million 900 ming so'mdan stoli va ikkita tumbasi bilan birgalikda chiqarib beramiz. Ushbu o'rinda esa mana bu 222 modelimizga ham ko'zingiz tushdi deb o'ylayman, chunki bunimiz ham juda ham chiroyli, men o'zimga ham yoqadi. Hozirgi kunda yaxshi скромный modellarimizdan yana bir turi bo'ladi. Bularimizni ham 7 million so'mdan chiqarib beramiz. Размер lari esa 320 ga 220 размер ida. Kattaroq размер i kerak bo'lsa, albatta o'sha siz xohlagan размер da ham yasab beramiz. 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar, azizlar. Va bizdan тройка, ya'ni divan kreslo so'ragan yurtdoshlarimiz uchun ham mana shu chiroyli ravishda ishlangan divan kreslo, ya'ni тройка larimiz ham mavjud. Buni oyoqlari ham mana judayam baquvvat yong'oq materialidan ishlangan va mana bu чехол ini, azizlar, alohida sizlarga ta'riflab o'taman. Hozirgi kunda yangi kelgan чехол larimizdan judayam xususiyati yaxshi, qo'lingizda ham, o'tirganingizda ham mayin, albatta моющий xislati bor, ya'ni yuvib artib ishlataverasiz. Bunimizdan hozir расцветка lari judayam ko'p: to'q серый, och серый, mana ushbu muz rangidan yoki mana bu молочный rangidan ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, azizlar. Agar stol bilan desangiz, stol bilan, o'zini desangiz, o'zini ham chiroyli qilib chiqarib beramiz. Ho'p, stolsiz holatda ularimizni narxlarini sizlarga aytib o'taman. 6,5 million so'mdan O'zbekistonda barcha shaharlariga aksiya holatida chiqarib beramiz, azizlar. 7,5 millionlik ishimizni 1 million скидка ga solib, xudo xohlasa, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Bemalol o'sha raqamlarga, ya'ni 94 kodi bilan 955 15 51 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Va ushbu o'rinda esa mana bu burchaklari, ya'ni угол qismlari barli bo'lgan уголок imizni ham sizlarga taqdim etib o'taman. Размер lari 340 ga 240 размер ida, oyoqlari yong'oqdan va ikkita tumba stoli bilan birga komplekt bo'ladi. Bularimizdan ham bemalol buyurtma bersanglar, xudo xohlasa, sizlarga chiroyli tarzda buni o'rab, упаковка qilib jo'natib beramiz. Ho'p, bularimizni narxlariga kelsak, stoli bilan birgalikda sizlarga buni o'zi 7 million 800 ming sotar edik. Hozirgi kunda esa aksiya holatida qilib 7 million so'mdan stol bilan birgalikda chiqarib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli azizlar. Ho'p, issiqda nima deyotganimni o'zim ham bilmayapman, shuning uchun gaplarimizda ozgina kamchilik yoki nuqsonlar bo'layotgan bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar. Va bu yerda esa o'sha турецкий mexanizmli modellarimiz ham har xil расцветка lari bor. Birma bir hammasini ko'rsatib o'taman. Молочный rangi mana, bitta desangiz bitta, ikkita desangiz ikkita, albatta stollari va tumbalari bilan birgalikda. Bunisi esa ochroq молочный bo'ladi. Bu ushbu rangidan ham xudo xohlasa bemalol buyurtma qilsanglar, siz xohlagan расцветка larda chiqarib beramiz. Размер lari esa 3,5 ga 2,5 размер ida. Bularimiz ham hozirgi kunda aksiya holatida, azizlar. Stoli bilan birgalikda bularimizni 9,5 milliondan sotardik. Hozirgi kunga kelib esa 8 million 800 ming so'mdan ushbu modellarimizni ham O'zbekistonda barcha shaharlarga chiqarib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar o'sha raqamlarga. Barchaga kattakon rahmat, o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman, azizlar. Xudo xohlasa, sizlar bilan yana tez kunda diydorlashguncha deb qolaman. Albatta bizni mana shu yergacha kuzatib kelayotgan. Bizni qo'llab quvvatlayotgan kuzatuvchilarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Barchangizni xonadoningizga eng sifatli va oxirgi rusumda, ya'ni zamonaviy modellarimiz, ya'ni mebellarimiz uyingizga kirib borsin deb qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Andijon viloyati, Andijon mebellar savdo markazidan Bekzodbek albatta birga bo'ldik. Salomat bo'linglar.